Матеев. Навес. Снимается мяч. Можно бить удар. И еще один гол. Разгром в первом тайме. Маша Арипов. 40-я минута. Но это, думается, уже нокаут. Я не знаю, что нужно предпринять из Гулы Хаджигильдееву и его ребятам, чтобы выкарабкаться из этой ямы. Гол в раздевалку. На 40-й минуте забивает Машарипов. Первый гол на турнире. Do'stlar, assalomu alaykum. O'zbek futboli mavzusidagi chiqishlarimizni davom ettiramiz. Oldingi safar Siddiqov xususidagi taqdimotimizni qo'llab-quvvatlaganlarga alohida tashakkur. Bugungi taqdimotimizda texnika so'zi ko'p ishlatilsa, ajablanmaysiz. Negaki, maqola qahramoni aynan o'zining ajoyib texnikasi va fintlari bilan allaqachon barchamizning e'tirofimizga sazovor bo'lib ulgurgan. To'g'ri, texnika fint so'zlari ishlatilganda asosan ko'z oldimizga braziliyalik Ronaldinho yo Neymarlar kelishi tabiiy. Ammo nachora. Hozirda bizda u darajadagi futbolchilarning o'zi yo'q. Ammo e'tirofga, maqtovga loyiqlarni qidirsangiz, albatta topasiz. Nega bizning futbolchilar jahon darajasiga chiqa olishmaydi degan savolga esa hamma o'z javobini izohlar bo'limida qoldirsin. Nasib qilsa, keyingi chiqishlarimizning birida batafsil to'xtalamiz. Keyingi chiqishimiz bosh mavzusi esa allaqachon aniq bo'lib ulgurgan. Nasib bo'lsa, ushbu video taqdimotimiz 2000 ta like yig'sa, o'zbek futboli tarixidagi texnikasi yuqori bo'lgan top 10 futbolchilar xususidagi video rolikni taqdim qilamiz. Endi esa asosiy mavzuga o'tsam. O'zbek futbolchilari orasida iqtidori yuqori bo'lgan futbolchilar birin-ketin legionerga aylanishmoqda. Legioner sifatida barcha futbolchilarimiz birdek porlamayotgan bo'lsa-da, ammo allaqachon o'z chempionatining yorqin vakiliga aylanib ulgurganlari ham anchagina. O'zi shu legioner maqomiga hammadan ko'ra ko'proq loyiq bo'lgan bir futbolchi bor. Kim deysizmi? Ha, topdingiz. Bilganingizdek, aytganingizdek, bu xorazmlik Jaloliddin Masharipovdir. Jaloliddin yashil maydondagi o'zining harakatlari bilan o'zbek futbol ishqibozlarining suyukli futbolchisiga allaqachon aylanib ulgurdi. Masharipov o'yin uslubi bo'yicha ko'proq braziliyaliklarga o'xshab ketadi. Shaxsan Barselona afsonasi Xavining e'tirofiga sazovor bo'lgan Masharipov haqiqatan ajoyib futbolchi. Bilaman, negativchilar orangizda bor va ular Masharipov o'yini chiroyli, ammo foydalilik jihatidan bir tiyinga qimmat deyish mumkin. Ularga aytar so'zimiz: biroz shoshmang. Terma jamoamizning Turkiya, Urugvay, Avstraliya, Yaponiya kabi jahon futboli vakillariga qarshi bahslarida asosan o'yin Masharipov atrofida qurilgani, o'sha bahslarning qisqa roliklarida o'zimiznikilardan asosan Jaloliddinni ko'rasiz. Ammo lekin biroq shunday futbolchi haliyam legionerga aylanmayotgani odamni xafa qiladi, ajablantiradi. Transfer Market portali futbolchining transfer qiymatini 1.4 million evroga baholagan. Buni nima uchun aytdim? Sababi, futbolchining o'zidan nima uchun boshqa chempionatlarda o'zingizni sinab ko'rmaysiz deya so'ralganda, mening transfer summam qimmat. Hozirda legionerga aylanayotgan o'zbek futbolchilarga to'lanayotgan summaga meni ham sotib olishlari mumkin. Ammo paxtakor meni buncha summaga qo'yib yubormaydi, deya javob bergandi. Yozda Masharipovning paxtakordan ketishi va legionerga aylanishi xususida xabarlar tez-tez chiqib turdi. Jumladan, bahorning so'nggi kunlarida Turkiya Superligasining yetakchi jamoalardan biri bo'lmoq Trabzonspor futbolchi uchun jiddiy qiziqish bildirayotgani haqidagi xabarlar turk matbuotida ham bir necha bor ko'rinish berdi. Endi Masharipovning taqdiri oydinlashgandek ko'ringandi o'shanda. Negaki, xorazmlik futbolchining orzusi Yevropaning nomdor chempionatlarida to'p surish edi. Hammasi Paxtakor va Trabzonspor o'rtasidagi kelishuvning qay tarzda yakunlanishiga bog'liq edi. Xabar 61 ning ma'lumotiga tayansak, o'shanda Trabzonspor futbolchining narxi bilan qiziqqan va Paxtakorga chiqqan. Ammo toshkentliklarning Masharipov uchun talab qilayotgan 6 million yevroga teng bo'lgan summa turk klubi vakillarini esdan og'diradi. Masalaga oydinlik kiritish maqsadida tahririyatimiz vakillari Paxtakordagilar bilan bog'lanishdi. Klubdagilar esa Masharipovning narxi 6 million yevro emasligi va futbolchi borasida hali rasmiy taklif yo'qligini aytishadi. Keyinchalik xabar 61 ning ma'lumotlari haqiqatdan yiroq ekanligi oydinlashdi.
Biroz o'tib Turkiya matbuotida yana bir xabar paydo bo'ldi. Xabarda aytilishicha, paxtakor futbolchi uchun Trabzonspordan 2 million yevro talab qilayotgani va bu summani turk klubi to'lashga tayyorligi aytilgan. Yakun esa biz kutgandek bo'lmadi. Masharipov turk jamoasiga ham o'tmadi. Jaloliddinning transferi xususidagi gap-so'zlari esa umuman yakunlandi. Maqsadi Yevropada o'ynash bo'lgan futbolchining hali hamon Superligada o'zidan kuchsiz bo'lgan Qizilqum, Buxorolarga qarshi o'yinlardagi urayotgan gollari va qilayotgan fintlari endi ishqibozlarga unchalik qiziq emas. Futbolchining legionerga aylanmayotgani xususida ikki xil variant bor. Ulardan biri paxtakor futbolchini qo'yib yuborishni istamaydi. Ikkinchisi Masharipovni paxtakordagi mumay daromadning o'zi qoniqtirmoqda. Jahon futbolida biror futbolchi jamoadan ketmoqchi bo'lsa, alaloqibat niyatiga yetadi. Agar niyati jiddiy va quruq gap so'z bo'lmasa. Bunga ko'plab misollar bor. Masalan, Antoine Griezmannning Atletikodan Katalon jamoasiga transferi. Aslida Jaloliddinning xarakteriga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Futbolchi bir intervyusida aytganidek, otasi rossiyachi bo'lgani va yoshligida ko'p qiyinchiliklarni ko'rganini hisobga olsak, yulduzlik kasali yoki yengil hayot u uchun begona bo'lishi kerak. Ya'ni futbolchi yangi marralardan, qiyinchiliklardan va mehnatdan qochmaydi. Iqtidor hammaga ham berilavermaydi, azizlar. Berilibdimi, demak, uning mas'uliyati ham bor. Shuning uchun Jaloliddinni tezroq hech qursa RPLda ko'rsak yaxshi bo'lardi. Endi esa mavzuga doir savol bilan murojaat qilsam. Masharipov Yevropaning qaysi chempionatida o'ynashini istardingiz va asosiysi futbolchining imkoniyatlari qaysi chempionatga tortadi? O'z fikrlaringizni izohlar bo'limida qoldiring. Do'stlar, chiqishimizni shu yerda yakunlaymiz. Eslatib o'taman, video 2000 ta like yig'sa, o'zbek futbolida texnikasi yuqori bo'lgan futbolchilar top 10 ligi mavzusidagi rolikni e'tiboringizga havola qilamiz. Bizda hozircha shu, qadrli do'stlar, sog'-salomat bo'ling, o'zingizni avaylang. Ахмедов, капитан идет вперед. Хороший пас. Великолепно. Еще одна комбинация. Надо забивать удар поворотом. И это гол 22 номер Сидиков. Открывает счет в сегодняшнем матче. И, по-моему, получает травму. 17-я минута. Джавахир Сидиков. Я вам, кстати говоря, давайте напомню. Кязберда. Станзарба. Гол! Terma jamoamiz raqiblari darvozasiga 3-chi to'pni kiritishga muvaffaq bo'ldi. Mana sizga O'zbekiston. Bu Oybek bozori. Nasaf klubi tarbiyalanuvchisi o'zining mukammal ijrosi bilan fantastik gol ijrochisiga aylandi. Atiyev. Навес. Снимается мяч. Можно бить удар и ещё один гол. Разгром в первом тайме. Машарипов. 40-я минута. Ну, это, думается, уже нокаут. Я не знаю, что нужно предпринять Есгулы Хаджигильдееву и его ребятам, чтобы выкарабкаться из этой ямы. Гол в раздевалку. На 40-й минуте забивает Машарипов. Первый гол на турнире.